Ko'pchilikni bitta savol o'ylantiradi. Pensiyaga chiqqanda aslida qancha pul olinadi? Bu savolga aniq va tushunarli javobni hozir bilib olasiz. Videoni oxirigacha ko'ring. Siz bilmagan muhim jihatlar bor. Kanalimizni qo'llab-quvvatlash uchun hoziroq like bosing va obuna bo'lishni unutmang. Eng so'nggi rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, joriy yil aprel oyi uchun mo'ljallangan barcha pensiya mablag'lari to'liq moliyalashtirildi. Plastik karta orqali oluvchi 3.800.000 nafar fuqaroning bank kartalariga pullar to'liq o'tkazildi. Naqd pulda oluvchilarga esa to'lovlar aprel oyining 4-sanasidan boshlab Xalq bankining sayyor kassalari orqali belgilangan jadval asosida yetkazilmoqda. Endi eng muhim savol: pensiyaga kimlar va qachon chiqadi? Amaldagi tartibga ko'ra, erkaklar 60 yoshda va kamida 25 yil ish stajiga ega bo'lsa pensiyaga chiqadi. Ayollar esa 55 yoshda kamida 20 yil ish staji bilan pensiya olish huquqiga ega bo'ladi. Agar ish staji 7 yildan kam bo'lmasa, lekin to'liq talabga yetmasa, to'liqsiz pensiya tayinlanadi. Agar 7 yil ham bo'lmasa, unda nafaqa belgilanadi. Endi esa eng qiziq qismi: pensiya qanday hisoblanadi? Pensiya miqdori maxsus tartib asosida aniqlanadi. So'nggi 10 yil ichidan eng yaxshi ketma-ket 5 yillik daromad olinadi va uning 55% asos qilib olinadi. Agar fuqaro belgilangan me'yordan ortiq ishlagan bo'lsa, har bir ortiqcha yil uchun yana 1% dan qo'shiladi. Shu bilan birga hisoblashda maksimal chegara mavjud. U 5.652.000 so'm etib belgilangan. Keling oddiy misol bilan tushuntiramiz. Agar fuqaro 32 yil ishlagan bo'lsa va o'rtacha oyligi 4 million so'mni tashkil etsa, uning pensiyasi 55% va qo'shimcha foizlar hisobiga taxminan 2.480.000 so'm atrofida bo'ladi. Yana bir holatda 35 yil ish stajiga ega va yuqori maosh olgan fuqaro uchun hisoblash maksimal chegara asosida amalga oshiriladi va yakuniy pensiya miqdori 4 million so'mdan ortiq bo'lishi mumkin. Shuningdek, hozirda amal qilayotgan eng kam pensiya miqdorlariga ham e'tibor bering. Yoshga doir eng kam pensiya oyiga 918.000 so'mni tashkil etadi. Nogironlik pensiyasining eng kam miqdori esa 1.012.000 so'm. Pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori 471.000 so'm etib belgilangan. Yana bir muhim yangilik: 2025-yilning 1-martidan boshlab pensiya tayinlash jarayoni avtomatlashtirildi. Endilikda alohida ariza topshirish talab etilmaydi. Jarayon ancha soddalashdi.